Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan har doimgidek kanal Telesayt. Kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. O'z fikringizni izohlarda qoldiring do'stlar. Kanalda videolar juda ko'p, bemalol o'tib ko'rishinglar mumkin. Hamma usulomer, nakut urish, hamma shu sizga kerakli narsalar bor. Bemalol o'tib obuna bo'lib ko'rishlar mumkin. Unda biz videoni boshladik. Do'stlar, bizga mana shu Telegram ko'k va Reke SMS degan sayt kerak bo'ladi. Men bu ikkalasini Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Bemalol o'tib yuklab olishinglar mumkin. O'sha kanalga o'tib ham obuna bo'lib qo'yinglar. Link kommentda yoki описание da bo'ladi. Bemalol kirib olishinglar mumkin. Xo'sh, saytga kirib olamiz. Saytning ko'rinishi shunday. Nomerlar olishinglar 100% ola olasizlar. Mana USA, Kanada hamma nomer bor. Xo'sh, nomer mana shu USAni olamiz. Nomerni ustida bitta bossak kopiya qiladi. Mana 19 sekund oldin kod kelgan. Demak, bu 100% ishlayapti. Bemalol o'tib olishinglar mumkin. Nomer hozir onlayn. Kod kelyapti. Yo'q, haddan ziyod urinish qiling. Chunki nomer yangi qo'shilgan. Birinchida turibdi. Hamma olishga urinyapti. Saytga har bir soatda nomerlar qo'shilib turadi. Bemalol kirib olishinglar mumkin. Xo'sh, bunga ham 19 sekund oldin Instagramdan kod kelgan. Bular haqiqatdan ziyod aka shunday qilib nomerni olaverasizlar. Nomer olish qiyin emas. Shunday qilib olib bemalol ishlataverasizlar. Kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. O'z izohlaringizni kommentda qoldiring.